o'tgan yili iyun oyida ijtimoiy himoya agentligida tashkil qildik. Shu davrda 10 dan ortiq davlatni tajribasini juda chuqur o'rgandik. Ijtimoiy xizmatni tushunadigan mutaxassis ekspertlarni olib keldik. Ekspertlar ham aytayapti, eskidan qolgan odamlarni qiynayotgan tashvish va muammolarni ichiga kirmagan o'zidan o'tkazmagan, aksincha faqat davlatning pulini tarqatish bilan shug'ullangan sabir tizimini o'zgartirish oson bo'lmaydi. Hujjatlarda 20 dan ziyod idoraning ishi pala-partish yozilgan, ijtimoiy himoya ular uchun eng oxirgi masala bo'lgan. Bir so'z bilan aytganda, eski ijtimoiy himoya tizimi odamlarni harakat qilib daromad topishga o'rgatish o'rniga ularni faqat yordam kutib yashashga o'rgatib qo'ydi. Gap mablag'ni qisqartirish haqida ketayotgani emas, uni haqiqiy muhtojlarga berish haqida ketyapti. Adolat o'rnatish, odamlarni rozi qilish va ijtimoiy muhitni o'zgartirish, ijtimoiy xizmatga muhtoj odamlarni xizmatini sifatli qilish, shu hayotda ular ham teppa-teng huquqlari bor ekanligini ta'minlashga qaratishimiz kerak. Nogironligi borlarni tibbiy va ijtimoiy reabilitatsiya qilish, kasbga o'rgatish orqali hayotga qaytarish bilan hech kim shug'ullanmagan. Musayev, Xudayarov, Toshqulov nogironligi bor shaxslar ishlashi mumkin bo'lgan kasblar ro'yxatini ochib ko'rganmi? 50 yildan beri metodikasi o'zgarmagan bu hujjat o'zi kimga kerak? Yoki Sirojiddin Said, Hasanov, Jahongir Ahmedov, Jo'rabayev, Turdiyev og'ir ijtimoiy ahvoldagi odamlarda hayotga va mehnatga muhabbat, rag'bat uyg'otadigan, ularni irodali qilayotgan ta'sirchan badiiy asarlarni qachon yaratadi? Bu mavzuda bironta she'r, qo'shiq, film yoki kitob bormi degan savol albatta meni qiynaydi. Aslida shukronalik, mehr-oqibat, o'z oldiga aniq maqsad qo'yib intilib yashash fazilatlarini odamlarimizga, ayniqsa yoshlarga sindirish sizlarning ishingiz emasmi? Quronboyev, Mahkamov, Musayev, Babajonov, Allayorov eshitsin. Bu sohada umumiy ishlab bo'lmaydi. Har bir oila va inson taqdiriga alohida professional yondashuv kerak. Zamon o'zgargan, odamlar uyg'ongan, ijtimoiy xizmat to'g'ri yo'lga qo'yilsa, mahallada boqimandalik va jinoyatchilik albatta keskin kamayadi. Raqamlashtirish hisobiga o'rnidan tura olmaydigan o'zgalar parvarishiga muhtoj yolg'iz 2000 kishiga yordam ko'rsatish yo'lga qo'yildi. Boshqalar parvarishiga muhtoj bo'lgan 100 ming odam bor. Ulardan hozir bor yo'g'i 20 mingga qamrab olingan xolos. Bu masalani murvat uylari va ijtimoiy qo'llab-quvvatlash markazlarini ko'paytirish bilan hal qila olmaymiz. Aslida bu ishlarni mahallaning o'zida yo'lga qo'yishimiz kerak. Uyda, oila muhitida yordam olayotgan odam o'ksimaydi. Agar biz shu masalalarni mahallaga tushib, har bir odamni o'ziga individual yondashib ish qilsak, juda ko'p masala o'zgaradi. Eng muhimi ularning parvarish bilan band bo'lgan 80 ming odamni qo'li bo'shab ishga kirib, ham daromadli, ham ruhan tetik bo'ladi. Bitta misol, Navoiy shahridagi Bunyodkor mahallasida yashaydigan nogironligi bor yolg'iz ayolni 12 yoshli farzandi maktabga chiqmasdan parvarishlab kelayotgan edi. Unga ijtimoiy ko'makchi biriktirib, uyda xizmat ko'rsatish yo'lga qo'yilgani sabab farzandi maktabga chiqib, oilaning ijtimoiy ahvoli yaxshilandi. Mana shu misol mahalladagi yettilik bir vujud bo'lib qanday ishlashi kerakligini ko'rsatyapti. Umuman ijtimoiy himoya tizimi bilan 250 ta xizmat qamrab olingan bo'lsa-da, mahalladagi aholi ularning yarmini ham bilmaydi. Shuning uchun 1-iyuldan ijtimoiy himoyaga muhtoj aholini aniqlash tartibi va ular bilan ishlash tizimi mutlaqo o'zgaradi. Bunda ehtiyojmand toifani aniqlash bo'yicha mezonlar ishlab chiqiladi va ularning aynan qanday yordamga muhtojligi aniq belgilab beriladi. Ularning har biri bo'yicha individual ijtimoiy xizmatlar dasturi bo'ladi. Bu zalda o'tirgan vazirlardan qaysi biri nogironligi borlarni ishga olgan? Nogironligi bor shaxslarni ishga olgan korxona va tashkilotlar uchun bir qator imtiyozlar yaratib berganmiz. Nogironligi bor odamning oyligi uchun 6 oy davomida subsidiya beriladi. Kamida 50% bunday ishchisi bor korxona foyda va aylanma solig'idan ozod etilgan. Lekin 500 mingdan ortiq korxona va tashkilotlarda bor yo'g'i 42 mingtasi 9% nogironligi bo'lgan shaxslar ishlaydi. Bir haqiqatni ochiq aytishimiz kerak.
maktablar, professional ta'lim muassasalarida sharoit yo'qligi uchun 70% ota-onalar nogironligi bor farzandlarini yashash joyidan uzoq maxsus maktab internatiga joylashtirishga majbur. Aslida ota-onasi, do'stlari va mahalladan uzoqlashish har qanday bola uchun katta psixologik zarba desak, bu ham to'g'ri bo'ladi. Shu bilan birga bizda nogironligi bo'lgan shaxslarning atigi 3% reabilitatsiya bilan qamrab olingan. Protez ishlab chiqarish 90-yillar texnologiyasiga asoslangan, ularni haqiqiy muhtojlarga yetkazib berish tizimi ham to'g'ri tashkil etilmagan. Endi nogironligi bo'lgan shaxslarni o'qitish, ishga joylash va sportga jalb qilish bo'yicha milliy tizim bo'ladi. Nima uchun milliy? Butun xalqimiz bilan tikka turamiz. Nogironligi bo'lgan shaxslarga ishlash va kasb hunarga o'qitishda to'siqsiz muhit yaratish uchun ularning mehnatga loyiqatini belgilash amaliyotidan voz kechiladi. Bundan nogironlikni kasallikka qarab emas, kasali bo'lsa ham, balki shaxsning mustaqil harakati, uni niyati, uni istagi, o'zini o'zi eplashi, muloqot qobiliyati va ijtimoiy hayotdagi sharoitiga qarab yangi tizimga o'tiladi. Hurmatli prezident, men Navoiy viloyati Karmana tumanida yashayman. Hozirgi kunda viloyat maqom ansamblida mehnat faoliyati yuritib kelmoqdaman. 25 yildan beri Navoiyga shu madaniyat sohasiga, san'at sohasiga ishlab kelaman. Qolaversa bu sohada 100dan ortiq shogirdlarim ishlab kelmoqda. Tomonimizdan har bir sohaga berilgan e'tibor, chiqarilgan farmon, qarorlar asosida menga berilgan o'sha nogironlik nafaqasi ham ko'tarildi. Qolaversa maqom sohasini rivojlantirish to'g'risida chiqargan farmon qarorlariga asosan oldingi madaniyat markazida ishlaganimdan ko'ra 2 barobar ko'p oylikka hozir mana maqomga ishlayapman. Hozir maqom ansamblida sozanda bo'lib ishlayapman. 7 xil o'zbek milliy cholg'u asboblari bilan viloyatimizdagi, shahrimizdagi turli xil madaniy tadbirlarda ishtirok etib kelaman. Men bundan bag'oyat xursandman. Tashabbuslaringiz bilan chiqarilgan Brail yozuvidagi sohaga oid kitoblarimiz bizgacha yetib keltirildi. Qolaversa o'zbek milliy cholg'u asboblari bizgacha yetkazildi. Men mana shu nayni doimiy men yonimda olib yuraman. Shuni agar chalsam xuddi men o'zimni siz bilan suhbatlashganday tasavvur qilamanda soha xodimlari nomidan, qolaversa Navoiy viloyatimizning ko'p sonli aholisi nomidan madaniyat sohasida, ijtimoiy sohalarda, har bir sohalarda bo'lgan e'tiboringiz uchun men sizga juda chuqur minnatdorchilik bildirmoqchiman. Sizni eshitib juda xursand bo'lib turibman. Inson nimaga qodir ekanligini, inson jasorat bilan, matonat bilan sabr qilsa natijasi qanday bo'lishini o'zingiz mana ko'rsatyapsiz. 7 xil cholg'u instrumentlarda chalaman deyapsiz. Bu hammani ham qo'ldan kelmaydi. Siz mana shunday ishlarni qilyapsiz ekan, men sizdan minnatdorman va siz bizga hammamizga o'rnaksiz. Hamma harakatlarimiz ham mana shu yangi O'zbekistonda, yangi jamiyat tuzishimizda birlashib, hammamiz imkoniyatimiz cheksiz ekanligini bilib, imkoniyatlarimizdan to'g'ri foydalansak, bilasizmi, jamiyatimizni qanday o'zgartirish sizni misolingizda ko'ryapman. Ishlaringizga, mana shu niyatlaringizga shukronalik qilganingizga men sizdan minnatdorman. Sog'-salomat bo'ling. Ota-onasidan ayrilgan yoshlarni hayotda o'z o'rnini topib ketish uchun ko'maklashish tizimi ham o'zgaradi. Endi yoshlarga hamrohlik dasturi asosida bunday yoshlarni qo'llab-quvvatlash 23 yoshgacha etib belgilandi. Hozir 18. Endi bu qaror bilan amalga oshiriladi. Ular oyoqqa turgancha davlatning ko'magi ko'rsatiladi. Bobojonov, Allayarov voyaga yetmaganlarga ijtimoiy huquqiy yordam ko'rsatish markazlarining ishini o'zgartiradi. Bu markazlar faqat tarbiyasi og'ir bolalar saqlanayotgan joy emas, balki ularning muammolari bilan ishlab, ijtimoiy hayotga moslashtirish bo'yicha kompleks ijtimoiy xizmat ko'rsatadigan yangi maskanga aylanadi. Bobojonov, Allayarov 1-mayga qadar ichki ishlar tizimidagi bunday markazlarni hayot maktabi sifatida qayta tashkil etadi. Allayarov, Musayev, Sharipov, Ubaydullayev hokimlar bilan birga bir oy muddatda yetim va ota-ona qaramog'isiz bo'lgan 3000 dan ziyod yoshlarni tadbirkorlik va kasbga o'qitish
dehqonchilik uchun yer berish bo'yicha aniq ishni qiladi. Bosh vazirimiz 1-apreldan oliygohni tamomlagan ota-ona mehridan mahrum bo'lgan yoshlarni davlat tashkilotlariga ishga joylashtirish bo'yicha yangi tizim yaratadi. Yetim va ota-ona qaramog'isiz qolgan bolalarga uy-joy berish tizimi ham tubdan qayta ko'rib chiqiladi.